Bilsan kim yig'laydi? 101-bob. To'laqonli hayot kechir va sen umringni baxtiyorlikda yakunlaysan. To so'nggi nafasi muddati yetib kelmagunga qadar kamdan-kam odam hayot asli nima ekanligini anglab ulguradi. Hali yosh ekanmiz, jamiyatning talablariga javob bermoq uchun kunma-kun kuchimizni sarflaymiz. Biz yirik huzur-halovatlar ortidan jonimizni jabborga berib chopamizki, ularning maydalarini yoddan chiqaramiz. Misol uchun, yomg'irdan keyin bog'da bolalar bilan maysa ustida yalangoyoq yurish, hovliga atirgul o'tkazish yoki tongotar paytini zavqlanib tomosha qilish. Biz yuksak tog'lar ham zab ettirilgan davrda yashamoqdamiz, ammo hali o'zimizni o'zimiz yengib ulgurmadik. Bilimlarimiz yuksaldi, ammo sabr toqat pasaydi. Mol-mulkimiz mo'l, biroq baxtimiz kamroq. Boshimiz to'la, lekin hayotimiz bo'm-bo'sh. Oxirgi soniyalaringiz kelishini kutib o'tirmang. Hayotingiz bebaho ekanligini, undan sizning o'rningiz o'ta muhim ekanligini anglab yeting. Negadir aksariyat hollarda odamlar hayotlarini oldindan orqaga qarab o'tkazishga urinadilar. Go'yoki o'zlarini baxtli qilishga qodir buyumlarga ega bo'lish uchun necha-necha kunlarini sarflaydilar. Vaholanki, aql bilan tushunib yetish lozimki, baxt o'zingiz yaratgan vaziyatda. Siz o'zingizni, jami salohiyatingizni insoniyatga xizmat qilishga, atrofingizdagilar hayotini yanada yaxshilashga bag'ishlasangiz, bu yo'lda istiqdildan yurak qo'ri bilan mehnat qilsangiz, baxt va to'laqonli hayot o'z-o'zidan paydo bo'ladi. Agar hayotingizni turli qipiq-pochoqlardan tozalasangiz, uning asl mohiyati yaqqol ko'rinib qoladi. O'zingizga qaraganda yirikroq, ko'lamliroq, haybatliroq nimadir uchun yashash kerak. Soddaroq aytadigan bo'lsak, hayotning maqsadi bu maqsad yo'lidagi hayotdir. Bu mazkur kitobda men yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi turmush sabog'i bo'lganligi bois sizga ajoyib bu g'aroyib, baxtli donolikka to'la munosib hayot kechirishni tilab qolaman. Sizning kunlaringiz qiziqarli ishlar bilan to'lgan, ezgu maqsadlarga yo'naltirilgan bo'lsin. Ularni o'zingiz yaxshi ko'rgan, sizni yaxshi ko'rgan odamlar bilan o'tkazing. Xayrlash oldidan so'nggi darsim mohiyatini mendan ham yaxshiroq ifodalagan Bernard Shaw'ning hikmatli so'zlarini keltirib o'tmoqchiman. Mana hayotning asl quvonchi. O'zingizni buyukligini anglab turgan maqsadingizga bag'ishlash. Chiqitga irg'itib yubormaslaridan burun butun kuch-quvvatingizni sarflab bo'lishga ulgurish. Sizning baxtingiz haqida kam qayg'uradigan dunyodan arazlab, o'pkalab, nolib yashaydigan xastaliklar va omadsizliklar, qo'rqoqliklar hamda xudbinliklar jamlanmasi bo'lib emas, tabiatning harakatlantiruvchi kuchlaridan biriga evrilib yashash. Ishonchim komil, totirik ekanman. Mening hayotim jamiyatga tegishli. Demak, bu jamiyat uchun qo'limdan kelgan hamma ishni qilish men uchun sharaf. Men to ajalim yetib kelguniga qadar o'zimni butunlay sarflab bo'lsam deyman. Men qanchalik g'ayrat qunt bilan ishlasam, shunchalik ko'p yashayman. Men hayotdan, hayotning o'zi uchun shodlanaman. Hayot men uchun erib borayotgan sham emas. Hayot bu mo'jizakor mash'ala bo'lib, u mening qo'limga bir soniyaga tushdi. Keyingi avlodga uzatishimdan oldin uning yanada yorqinroq alanga taratishini istayman.